Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, o'rtoqlar, YouTube kuzatuvchilari. Bugun do'konimizni обзор qilamiz. Keyin yana bitta narsa, ko'ylak sohasida yuradigan, xalat sohasida yuradigan biznesmenlar rosa biz to'g'ri topdilar ham bizni. Chunki nimaga? Biz оптом narxda beramiz. Tovarlarimiz har doimgidek объем qancha kerak bo'lsa bor. Tojikiston, Qirg'iziston, qo'shni respublikalar aloqaga chiqsalar ham bo'ladi. Ertalabgacha доставка larimiz bor. O'rtoqlar, bugungi обзор imizda xalatlar, двойка lar, ba'zi har xil model tovarlarimiz bor. Shular haqida bugun обзор qilamiz sizlar uchun. Bittadan laykni bosinglar, obunani ham bosib qo'ysalaring. Keyin yana bitta narsa, har doimgidek maslahat beramiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bu yerdagi tovarlarni model rasmini faqat Telegram kanalimizga tashlab boramiz. Shuning uchun, o'rtoqlar, videomizni bo'lsam boshlaymiz. O'rtoqlar, mana shu yerdan boshlayveramiz. Bo'lmasam tovarlarimiz har doimgidek, bunisi tuymali ekan, yoqalari bor. Ko'pchilik yoqasi bormi deb so'rashadi. Yoqali, e'tibor beringlar, cho'ntaklari bor, belida belbog'i bor. Rangi juda ham zo'r, lekin materiali ham вообще dahshat ekan, mana ko'ringlar. Ikki qavatli bunisi. Ko'pchilik mana shu ikki qavatmi, bir qavatni so'rashadi. Mana ikki qavatli, qalin. Rosa maza qilib kiyadigan. Buni размер i 48 dan nechagacha aka? 52 dan 60 gacha tugmali yosh kattalar uchun. 52 dan 60 gacha yosh kattalar uchun. Rosa 60 размер ini juda ko'pchilik so'raydi buni. Buni narxini necha pul qilib beramiz, aka? 110 ming so'm оптом beryapti. 110 ming so'm оптом narxi, o'rtoqlar, 110 ming. Men 120 ming, 130 ming ham ko'rganman buni. 110 ming so'mdan faqat bizda kanalda. Расцветка lari juda ham ko'p. Ha, mana расцветка lari вообще dahshat ekan. Mana ular ham shundan, aka. Mana Hammasi yosh kattalar. расцветка larni ko'ringlar, вообще dahshat. Tigerlar. Maza qilib sotishga oladiganlar, rosa foydalanadigan, maza qilib mana sotasizlar. Juda ham ko'p расцветка lari, modellarni ham ko'ringlar, juda zo'r gullari, eng trenddagi gullari mana shular. Endi mana bag'dagini tanishtiradigan bo'lsak, bular necha размер lar, aka? Bularimiz 48 dan 52 gacha bo'lgan размер larimiz. Xo'p, kelinlarga, o'rta yoshdagi qizlarimiz uchun. Xo'p, tepadagi va pastidagi gullar va eng tepadagi qatorimiz пачка ga 65 ming beryapmiz bularimizni. Размер lari 3 talik, ranglari, xo'p, 30 ga yaqin gullarimiz bor. Qaranglar, o'rtoqlar, 30 ga yaqin gullari bor ekan, narxi 65 ming so'mdan ekan. Размер necha dedingiz? 48, 50, 52 3 talik. 48, 50, 52 uchtalik. Rosa kerakli размер ekan, chunki ko'pchilik mana shu размер so'rashadi. Ho'p, buni pastdagichi, aka? Pastdagimiz ham xuddi shu, shuni davomi. Ha, Xo'p, mana shuni bunimiz davomi. Orqadagilarimiz xuddi shuni uzunroq varianti 54, 56 o'rta размер. Xo'p, xohlovchilar uchun капюшонка li bor, xohlovchilar uchun yoqali variantimiz bor. Ikki xil variantda qilingan. Xo'p, размер 54, 56, narxlari bo'lsa 85 ming пачка ga beryapmiz. Voy, вообще zo'r. 85 ming so'mga to'g'risi bunaqa xalat bermaydi. Buni bo'yi necha buni, aka? Bo'ylari 1.15 qilinadi. Xo'p, tepadagilarimiz 1 metrga 1.5, ikki xil bo'yda qilinadi. Ha, buni qaranglar, 1.15. Ko'pchilikniki juda kalta bo'ladi buni. Mana shu расцветка sida, aka. Ranglari juda ham ko'p. Buni qaranglar, yukni, o'rtoqlar, ranglari вообще ko'p ekan. Размер lari ham hammasidan bor. Qaranglar, расцветка ni ko'pligini. Mana shu yerda o'zida, bilmayman, o'zim bir 2-3 mingta yaqin nimalari, yuklari bor. Keyin bu yerda bunalar, keyin qaranglar, mashinani o'zida ham juda ham ko'p yuk bor. Mashinani o'zida dars sig'mayapti. Склад da ham anchagina yuk bor, aka. Склад da ham juda ham ko'p yuklar bor. Do'konga sig'dirolmayapti. Bu yoqda gullari ham bor yana. Ha, mana kichkinani kiydirilgan holatdagisi. Замок lari ham toza замок qo'yiladi bizda. Ichlari faqat bunday ko'rinishli qilinadi. Ham materiali ham originaldan, ichali archilab ketadigandan emas, toza material. Вообще zo'r. Sifatlari ham zo'r, tikilishlariga ham e'tibor beringlar, juda аккуратный tikilgan. Chunki ba'zi juda ham injiqlar, bu tikilishiga ham juda e'tibor beradilar. Juda injiq. Mana keyin mana unisi ham bor ekan. Cho'ntagini qaranglar buni. Xalat shim so'raganlar uchun xalatimizni zo'r ekan, shimli rosa ko'pchilik varianti, so'raydi. Tepa pasti. Bunimizda ham 20 tadan oshiq gullari bor. Ko'p gullarni ocholmaganmiz. Sabab joyimiz qisqaligini hisobiga vitrinaga sig'mayapti. Gullar so'raganlar uchun tashlab beriladi. Bunimizni narxi hozirgi kunda 125 ming berilyapti. Komplekt shimi bilan. Размер lari bunimizniki ham 3 talik 48, 50, 52 bo'lgan размер. Вообще zo'r. Shtali ekan bunisi ham. Xo'p, aka, bu tomonga o'taveramizmi endi? Eng qiziq joyiga o'tadigan bo'lsak, bag'i вообще maza qilib yuboradigan joyiga ham o'taveramiz buni. Toshlarga e'tibor beringlar. Вообще O'zbekistonda uncha-muncha joy bunaqa ishlab chiqarishga damini oladi. Hozir, o'rtoqlar, bo'lsam ichkariga o'tib olaman. Videoni hozir pauzasi bo'ladi ozgina. O'rtoqlar, mana ichkariga o'tib oldim. Ancha noqulayroq bo'lib qoldi. Mana bu toshlariga ham e'tibor bersalaring, toshlari ham yaxshisidan urilgan. Swarovski tosh. Keyin modellariga ham e'tibor beringlar. Mana yoqalari, yenglari ham вообще dahshat cho'ntakchali. Bu rosa trendda bo'lgan modellar, rosa ko'pchilik qidirishadi bu modelni, izlashadi. Lekin bunaqangi narxda topisholmaydi, chunki uncha-muncha joyda bunaqangi narxda bunaqangi narsa topib bo'lmaydi. Mana unimiz ham rosa trendda, hozirgi kunda hamma mana shundan so'raydi. Mana bizda bor bunaqangi modellar. Bular materiali bambukmidi, nima edi aka? Hammasi bambuk. Hammasi bambuk, ya? Корейский bambuk bular, materiali qalinroq. Hammasi корейский bambuk. Дальше mana unisi o'yindiqlarigacha o'yilgan mana. To'g'ri qilib qo'yilmagan, tekis qilib. Дальше mana shunisiga ham anchagina mehnat ketadi. Mana shunisiga ham e'tibor beringlar. Xo'p, narxlarini deyishdi, mana shu tomon полный 120 ming so'mdan qilib beramiz deyishdi. Mana shu tomon полный 120 ming. Дальше pastdagilar bu ham 120 ming, bu ham 120 ming. Bunisi Versace 130 ming so'm. Размер i большой мерка 48 dan 56 gacha chiqadi. Размер 56 gacha ekan. 48 dan 56 gacha размер i. Вообще zo'r. Tuymalariga ham bu yechiladi aka tuymasi. Hammasi yechiladi. Hammasi yechiladi. Bu oldi ochilar ekan hammasini. Bu tuymali maza qilib foydalanadigan joyi. Расцветка lar hammasidan bor, chunki bekka sig'maganligi uchun ozroq qo'yilgan. Расцветка lar juda ko'p. E'tibor bersangiz, расцветка вообще ko'p. Yukka. Assortiment dahshat. Narsa olish kerak, foydalanish kerak bo'ldi. Xo'p, mana shu tomonni aytadigan bo'lsak, bularni sekin tanishtirib ketaveramiz endi. Mana shu tomondan boshlaylik aka. Корейский bambuk bular ham, bular ham 120 ming so'm, mana shu beli belbog'li yangi modellar. Bular ham 120 ming so'm. Размер i nechagacha bu aka? 48 dan 52 gacha 3 talik размер. 52 gacha ekan размер i. Cho'ntaklari ham mana специальный, qo'llarida ham toshlari bor. Toshlari ham yaxshisidan o'sha aytganimdek urilgan. Расцветка lari ko'p ekan ha, buni ham rosa ko'p. 12 ta rangi bor bunimizda. 12 ta rang. Ko'p gullari ochilmagan. Bularimiz 110 ming so'm beryapti. 110 ming so'mdan. Mana 48 dan 54 gacha размер lar. 48 dan 54 gacha. Bo'ylari ham uzun, chunki tagiga kirgizib qo'yilgan. Buni inobatga olasizlar. Hop, mana uchi mana aka, toshi zo'r ekan mana shuni ham. 140 ming so'm ribanalilar. 140 ming so'mdan ekan. Bu ham juda zo'r ekan. 6 rangi bor bunimizda. 6 ta rangi, o'zbek ikkita rangi ilingan, lekin 6 xil rangi bor. Mana uchi mana aka. Bularimizni 110 ming so'm berdik. Eng trenddagi modelimiz. Xo'p, 12 ta расцветка si chiqadi. Размер lari 46 dan 52 gacha 4 tali размер. Вообще, Ranglarimiz bor. вообще zo'r. Mana ayiqchalar qaranglar, ayiqchalarni. Qizlarimiz uchun bular спортивный modelda qilingan. Buni necha pul qilib beramiz aka? Xo'p, klientlarimiz uchun 80 ming so'mdan qilib beryapmiz. Размер lari standart bo'ladi. 46 dan 52 gacha tushadi. Xo'p, 10 tadan oshiq расцветка larimiz bor bundan ham. Qaranglar o'rtoqlar, 80 ming so'mdan buni Zokir aka olib borib bemalol 150 dan sotsa bo'ladi aka. Albatta, albatta. Sifatlar ham talabga javob beradi. Choklarimiz tortishib qolmagan. Oldilari ham kalta замок kiyib yetish uchun ham qulayroq sharoitda qilinadi. O'rtoqlar qaranglar, 150 ming so'mdan olib borib sotsalar ham o'rtacha necha pul, anchagina foyda bo'ladi. Albatta. Bizneslaringni rivojlantirsalar ham bo'ladi. Mana shulardan olib. Mana uni qaranglar, buni ham. Bu modelimiz ham chiroyli. Bunimizni ikki xil variantda qilingan. Ayiqcha istamaganlar uchun bu variantimiz chiroyli variant, taglari kantli variant. Bunimizda ham xuddi shu holat, kalta замочка qilinadi. Narxi bir xil ikkalasini ham. Narxi bir xil ekan, 80 ming so'mdan. Bunimizda O'rtoqlar, ham ranglarimiz bor. Ranglar bor. Mana ularchi, mana ular aka? Ularimiz ko'proq bambuk, ular qishki variant, qalin bo'ladi. Однотонный istamaganlar uchun gulli variantlarimiz bu. Вообще. Xo'p, narxlari ham yaxshi, 90 ming so'm пачка berib turibmiz aynidan. Mana shu hammasi 90 ming so'm mana ular. Tepadagilarimiz beli belbog'li variantimiz, pastidagilarimiz Hermes variantimiz. Ikki xil modelda qilingan. 90 ming so'mdan manimcha bunaqa tovar bermaydi. Вообще buni ishlab chiqaruvchilarni ham ancha qiynab qo'yasiz aka bunaqa narxlarda. Klientlar uchun albatta hammasi. O'rtoqlar, ko'ryapsizlar, hozir endi u tomonga o'tib olamanda sizlarga bunisi tomonni ko'rsataman, Mette modellarni. O'rtoqlar, endi bu tomonga o'tib oldim. Ha, mana uni qaranglar, toshlarni. Buni gul nimalarni qaranglar, varaqligini. Вообще zo'r. Zokir aka, buni haqida ma'lumot beringlar endi aka. Narxlari 110 ming beryapmiz. Buni ichkarida 90 minglik ko'rsatganimizga nisbatan bu jicha qalinroq varianti. Ixtiyorlari cho'ntak, yonlari ham manjetda qilingan, отрез lari bor. Juda ham chiroyli sifat. Xo'p, bunimizda 9 ta 10 ta ranglari bor yana ochilmagan gullarimiz. Lekin 110 berib turibmiz. 110 ming so'm. Lekin 110 ming so'mga bunaqa tovar bo'lmaydi. Mana ular siz Zokir aka? Bularimiz 95 ming so'm. Hozirgi kunda trenddagi modellarimiz, yenglari ham varaqli variant qilinadi bunimiz. Hozirgi kunda juda ham chiroyli turadi. Reklamalari ham bor gruppalarimizda. Rasmlarni ham tashlab beramiz. Model rasmi o'rtoqlar, yana bir marta aytib o'tib ketaman. Model rasmi hammasiniki gruppaga o'tinglar, rasmini tashlab qo'yganmiz. Xo'p, Keyin yana bitta narsani aytib o'tib ketaylik, chunki bizda har doim скидка larni avjida qilamiz. Sezonligiga qarab o'tirmaymiz, скидка har doim bo'ladi. O'sha ham скидка lar ham Telegram gruppamizda bo'ladi. Endi bunisiga o'taveramiz. Bambuklarimiz 85 beryapmiz, тигровка larimiz. Xo'p, 46 dan 52 gacha. Bularimiz ko'proq bambuklar, 85 bir xil bular ham. Buni lozimlarigacha bor mana. Размер размер ga tushadi keyin yana bitta narsani aytib ketaylik, размер размер ga to'liq tushadi. Buni qaranglar. Вообще zo'r. Buni-chi, aka? Bu bambugimiz 100 ming so'm berib turibmiz. Bu unimizni arzonroq so'raganlar uchun materiali biroz yupqaroq bo'ladi. Bunimizni original variantini biroz oldin ko'rsatib o'tib ketganmiz. 120 ming so'm qalinroq varianti. Bu shu 100 ming so'mdan aytilgan variant. 100 mingligini ham ranglari bor. Tepadagilarimiz velvet, qishki variant. Bunimizni 90 ming so'm berib turibmiz. Размер i 3 talik размер. Bu эконом variant ekanda bu, aka. Эконом varianti. Kimga kerak bo'lsa, uni aytaverasizlar. Qizlarga va kelinlar uchun bunimiz. Buni qaranglar. Maqsad. Bu rosa trend bo'lgan. Buni juda ko'pchilik so'ragan. Vaqti kelganda tovilmay qolgan paytlar ham bo'lgan bu modelda. Buchi, aka? Hozirgi paytda объем imiz bor. Размер lar to'rttalik, 46 dan 52 gacha bunimiz. Narxlari 100 ming so'm berib turibmiz. Xo'p, ko'p oladiganlarga kelishtirib beramiz. Ranglariga keladigan bo'lsak, ranglari 12 xil расцветка si bor bunimizda. Вообще zo'r. Yo'q rangda o'zi yo'q ekanda. Albatta, hamma rang bor. Keyin buni qaranglar buni. Bu rosa so'raydigan joyi keldi. Bu yoshi kattalar uchun 50 dan 60 gacha 6 ta размер i bor bunimizda. Bu eng kichkina размер i mana shu. Keyin bo'ylari ham biri 10, biri 15, biri 20 qilinadi. Размер ga qarab bo'ylari ham qo'shiladi. Hozirgi paytda 3 ta ranglari bor, пачка lari bor, расцветка si ko'p juda ham. O'n katta размер larimiz. Xohlovchilar бордовый, yashili, qora, to'q коричневый, hamma ranglarda bor bunimizda. Xo'p, hozircha mana shular aka, hammasi. Hozircha Ranglarimiz yengilliklar. Hozircha, o'rtoqlar, mana shular. Videoga bittadan laykni bosinglarda, Telegram kanalimizga o'tinglar. O'sha yerda hammasini bafurja gaplashamiz. Админка aloqaga chiqsalaring, постоянно 24 soat sizlarga javob berishadi. Assortimentlar har doimgidek eng zo'rlari, eng arzoni bizni kanalda bo'ladi. Сразу obunani bosinglarda, bittadan laykni bosib, kommentga o'z fikrlaringni bildirib o'tinglar. Arzonmi yoki qimmatmi? Shu haqida ham kommentda kutamiz. O'rtoqlar, keyingi videolarda ko'rishguncha deymiz. Sog' bo'linglar.